Assalomu alaykum. Birinchi o'yinimizni Xudoga shukr yaxshi o'tkazib oldik. Muxlislarga ham yoqadigan o'yin bo'ldi, ko'p gol urib. Bu o'zimizga ham yaxshi, keyingi o'yinlarda Xudo xolasa bu o'zimizga yaxshi o'yinni beradi, ishonch beradi. Xudo xolasa ertangi o'yinga ham yaxshi tayyorgarlik ko'rib, yurtimizga yaxshi g'alaba qilmoqchimiz. Urgan golingizni murabbiylar shtabida nishonladingiz. Bu qanday bo'ldi? Bu ko'rsatma bo'ldimi? Yo'q, bu ko'rsatma emas. O'yindan oldin prosta murabbiyimiz bilan musobaqa o'ynagandik, 3 ta gol urishga. Shundan keyin bu xursandchilikda bo'ldi. O'zi klubingiz Alaniyada ko'proq zaminada qolib, zaxirada qolib ketyapsiz. Bu nima bilan bog'liq deb o'ylaysiz? Nima bilan bog'liqligini bilmadim. Bu yil hali murabbiy bilan o'yin nima uchun o'ynamayotganim sababini gaplashganim yo'q, to'g'risini aytsam. Ko'proq o'z ishimda ishlayapman, Xudo xolasa. Shansa o'zimga imkoniyat kutyapman, Xudo xolasa. Imkoniyat bor, imkoniyat bo'lsa o'zimni ko'rsatib, bu yerda ham o'ynashga harakat qilaman. Mana Olimpiya terma jamoamiz safida 3 ta gol urdingiz, lekin Alaniyada bu zaminada qolib ketayotganingiz alam qilmaydimi sizga? Qaysidir jihatdan. Ну, alam qilishi mumkin. Xudo xolasa, mana shu o'yinlarda o'zimni yaxshi formaga qaytarib olib, ular ham Xudo xolasa ko'rsa kerak. Ko'rsa, endi shans bersa, Xudo xolasa bundan foydalanib qo'yishsa, o'zimni yaxshi ko'rsatib, yurda ham o'ynashga harakat qilaman. Bu bo'lsa o'yinlar Gonkong va Eron terma jamoalariga qarshi o'yinlar, raqiblarimiz haqida. Xudo xolasa, Gonkong terma jamoasiga qarshi tayyorgarlik ko'rmoqdamiz. Xudo xolasa, o'zimizni murabbiylar bizga yaxshi taktikalar tayyorlab qo'yishgan. Xudo xolasa, o'zimiz taktikamiz bilan 2 ta o'yinga ham yaxshi tayyorgarlik ko'rib, Xudo xolasa, Osiyo chempionatiga chiqishga harakat qilamiz. Alisher aka, telefoningiz oldingizda. Thank you.
yashili bor. Qorim bilan to'xtat.